Ismoiljon va Robiyaxon. Robiyaxon, nima to'qiyapmiz, qizim, ayting? Ro'molga kiyadigan chiroyli diadema to'qiyapman. Diadema to'qiyapti. Tayyor holatini ko'rsataymi, ustoz? Ko'rsating, qizim. Mana bu boshga kiyiladigan diadema. Men boshqacha Boshingizga kiyib ko'rsating. Boshqacha rangidan qilyapman. Ana, ro'molni ustidan kiyiladi. Bu judayam chiroyli chiqadi. Ha, yaxshi kiyavering, teparoqqa qiling. Ha, hozir tekizlab. Barakalla. Endi orqangizga qiling. Qora ro'mollarni ustidan judayam chiroyli turadi. Mana, oldi tomonga qarangda. Mana, hozir ro'molingiz to'g'ri emas. Judayam go'zal turar ekan. Mana. Mana. Mayda g'alati bo'lib qoldi. Mana. Ana. Mana. Judayam chiroyli. Men boshqacha toshdan rangidan qilyapman. Aha. Mana. Bundan hozircha 10 dona o'tkazyapman. Sanoq bilan ketadi, qizim. Birinchi qatori ham sanoqda. Har bir qatorlari sanoqda ketadi, toshda sanoqda ketadi. Mana. Toshlarini ranglarini qaranglar, mana. Mana. To'qilgani. Mana tayyorlangan ishlarimiz. Mana.